Bilamizki, ko'pchilik xodimlar dushanba kunini yomon ko'radi. Kimlardir yoqtirmaydi, kimlardir esa u kundan qo'rqadi. Go'yoki shu kuni nimadir sodir bo'ladiganday. Turfa olamning bugungi videoroligi dushanba kuni haqidagi antika va qiziq ma'lumotlarga bag'ishlanadi. Dushanba kuni sayyoramizdagi aksariyat odamlarning yuziga tabassum soat ertalabki 11 va 16 dan keyin yugurar ekan. Aniqrog'i odamlar bu kuni 11 va 16 dan keyin kula boshlarkan. Bu kunni uncha xushlamaydiganlar uchun ruhshunoslar dushanba kuni ko'proq televizor ko'rishni va shirinlik bilan birga pardoz buyumlarini, shuningdek, atirlarni sotib olishni maslahat berarkan. Statistik ma'lumotlarga qaraganda dushanba kuni 50% ishchilar o'z ishxonalariga kechikib borarkan. Umumiy hisob bilan 12% insonlar dushanba kunida ishga bormaslikni xohlar ekan. Shu bilan birga ular nima qilishni ham bilmas ekan. Dushanba kuni barcha idora tashkilotlarda ish samaradorligi 3,5 soatni tashkil qilar ekan. Ya'ni ishchilar bu kuni 3,5 soatgina ishlar ekan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, o'z joniga qasd qilishlarning aksariyat qismi dushanba kuni sodir bo'lar ekan. Bu ma'lumot ham antika tuyulishi aniq, yurak xurujidan vafot etganlarning ko'pchiligi aynan dushanba kuni bu yorug' olamni tark etar ekan. Ya'ni o'lim kuni ham dushanba kuniga to'g'ri kelar ekan. Dushanba hafta kunlari ichida yomg'ir eng kam yog'adigan kun hisoblanadi. Haftaning ushbu kunida yomg'ir kam qayd etilar ekan. Jahonning yetakchi kompaniyalarining ko'pchiligi eng katta qadamni, ya'ni ulkan daromadli shartnomalarni aynan dushanba kuni imzolagan ekan. E'tibor berganmisiz, eng rivojlangan mamlakatlar do'konlarida mahsulotlarga chegirma qo'yish dushanba kunidan emas, balki boshqa kundan boshlanar ekan.